2026-yil 12 aprel Urganchdan G'aybudan братишка da oldim ishining obunachilar. Qoraquloq yine zo'r sifatli o'z. Zot oldim, qo'ylarga ko'rma aka. Dimmoz. Xudo xohlasa ko'rasizlar. 6 million 200 oldim. 6 million 200 berdik yine. Necha so'm bu? Qo'shroy. 6,5 million aytilish, obunachilar. Necha dish bu? Birra? Dish buzmon ekan. Ikki dishmang. Ikki dish ekan, obunachilar. Alamat desangizlar, telefon nomeri bilan qo'yib ketaman, zo'r o'ch ekan. Ham obunachilar, bularda kichkina qo'zilar ham topiladi. Necha sortimdan desangizlar. Zota deysizlarmi, baqmaqama keyfini, har turlisidan bor, pichoqliqmi? Telefon nomerini qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Ayt nomeri. 99 509 99 87. Savdoni bersin. Necha so'mdan necha so'm odam bu direkti? Necha so'mdan necha so'm odam? 3,5dan 4,5 4'e doğru. 3,5dan 4 odam ekan, obunachilar. Saylaganing 4 million deydi. Bu nechaga sotildi shu? Bu nechaga oldingiz buni, брат? Nechaga oldingiz buni? Siz alınmız, qo'zini olamiz. Buni nechaga oldingiz? Nechaga berdingiz? 38'e verdim abi. 3 million 800'e berildi, obunachilar. Qo'chqor qo'zi. Usta doygan vejleyin. Sizlar do'ygan ekan machiki. Samina koy kozuyla. Ullu kaloğan vejleyin. Nomerini qo'yib ketaman, telefonlashib olaverasizlar. Qo'zilari sifatlagan. Ayting nomeri. 88'lik. 88lik 733 733 31 31. 31 31. Savdangiz bersa. Bu qo'zi qaysiga kerak ekan? Keyfine bakaman desangizda. Oq quyruq. Oq quyruq yarog'iga qarasangiz dahshat. Necha so'm bu pul? 7'de. 7 million aytib turibdilar, obunachilar. Kelishib beriladi. Bularda izi ko'p, har turli sortidan bor. Telefon ursangizda, nishkindan desangizda kelishtirib beraveradilar. Shu nomerlarni qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Ayting. 97'lik 97lik 299 299 32 33. 32 33. Obunachilar, bularda so'yladan ham topiladi. So'yladan kerak desangiz. Sadaqalik, nechkindan desangiz ham shoxli qo'ylar ham bor ekan, eshitib turganlaringiz. Telefon uraverasizlar. Ena bolam bor deydi, eshitdingizmi meni? Ko'ziga qarang. Katta ko'zi. Savdosi bersin ha. 5,5 so'rab turibdi. Zo'rlar tushadi, kelaverasizlar yana, ko'rdingizmi? Dahshat, bir-biridan dahshatlar tushadi. Tavsiya etaman shu yerga kelib, qo'y qo'chqorni ko'rib olishingizni yana. Shuning uchun ham qadimgilar aytgan-ku, otang bozor, onang bozor, bozorga kelib ko'rib oling. Yana bizni qo'chqor ko'zim yuklab keldi, boraman hozir yoniga. Ko'rdingizmi, yana zo'rlarni sotadi. Nimcholasini sotganda men bundan zota o'zim olinman. Zo'r va sotgani uchun oldim hozir ko'rganlaringizdek. Necha so'mdan bularni? Buni 6,5 aytdim. Ava. Bu 5,5 aytdim. 5,5. Bunda obunachilar sadaqalik, ena bola desangizlar ham topib beraveradi. 5 qo'yliq desa 5 qo'yliq. 5 to'ylik ham bor yana, ko'rib turganlaringizdek. Necha so'm bu? 10 so'm aytdim. Buni 10 million aytib turibdi. Kelishtirib beradi. Telefon nomerini qo'yaman. Telefonlashib olaverasizlar o'zingiz. Ayt nomeri. 88 88 790 790 63 26. 63 26. Telefonlashib olaverasizlar. Zo'rlarni akkab sotadi. Yo'q, bu yoqqa qarasangizlar. Necha so'm bor? Necha so'm? Yo'q, ong aytaman. Sizlargimi? Zo'r boqib turay, kim boqib o'zi. Buni yungi bor ekan. Bu bultur ko'zagan bu. Ha. Necha so'm? 9 million aytib turibdi qo'zim. Zot beraman desangizlar zo'r ekanlar. Izi bormi buni yo bir donami? Bizi kapıladı. Aytasan nomeringni. 93'lük 93lik 922 922 97 97. 97 97. Zot alaman deganlarga tavsiya etamiz. Olaverasizlar yana. Zo'r ekan. Qizim. 8 million aytib tur yana. So'radimi? Necha so'radi потолок? 6,5 bermadim deydi. Zota yaraydi. Kelaverasizlar, bozorda ko'p. 5 yilda ko'p deydi. Kelaverasizlar, har turli sortidan bor. Satildimi bu? Assalomu alaykum. Necha oldi zota? 66. 6 million 600 olibdilar. Olgan qo'chqorda qo'ydan sotgan puldan xayr ko'rsanglar. Qo'chqor qo'z ekan qo'zsiz. Zo'r ekan haqiqatdan. Rosa enasini yaxshi bir tarbiyada sotadi, dahshat bo'ladi xudo xohlasa. Ava, iloyim boqmoq buyurg'ay. Olingan varianti. Savdangizni bitdi. 4 milyon gitti. 4 million so'm sotildi yine. Realniy savdosi. Muazzam ekan. Sentyabrda tug'adi deydilar. Vaqt chaqim bo'lmaydi. Qo'zisini u. Qo'chqor qo'zaga obunachilar. Puli? 10 million aytib turibdilar. Sifat bir номер один ko'rdingizlar meni? Ko'zini ham zo'r be. Nechanchi bolasizlar? Uchinchi ko'z ekan, obunachilar. Izi bor axir. Telefon nomeri ayting. 99lik 125 2049. Tavsiya etaman, zo'rini boqchakni. Qo'zilar kerak bo'lsa, qo'zilar ham sotaman. Ko'zlar ham bor deydilar endi. 80 dona ko'zim bor deydilar shundan. Bor ekan. Necha so'm bu? Ag'a, pulini aytib bering buni. 7 million so'm aytib o'tibdilar. Qisir. Zo'r vajda. Ko'rdingizmi? Bop, nima, qisirmi? Gusar adamniki qo'ylar. Ikkisi bir yerda 11 yarimga ketdi menga. 11,5 millionga berib turayman. 3 kanal, 3 kanaldan ham kirib подписка bosaman. Biroq telefon nomerini qo'yib ketaman. Sizda ko'p vaqt berdi, to'g'rimi? Topiladi. Ayting nomeri. Qizlik 506 506 80 62 80 62 telefonlashaverasizlar. 7 24 soat onlayn telefon ishlab turadi. Ishlab turadi deydi, eshitdingiz ama. Zo'r bozor bor. Qana, necha so'mdan necha so'm olding? 38'den 4'e doğru. 38 dan 4 olding. Ha, odak prinsip teksiragimi ya? Nomerini qo'ydim uni. Necha so'mdan? 3,5dan so'rab turibdilar. Necha so'm o'zi palov aytilishi? 4. 4 millionni aytib turibdi. Sen qo'shgan. Zo'r vaziyat. Telefon nomerini ko'rsa, 7 million aytib turibdi ekanlar. Urg'achimi, qo'chqor qo'zimi? Qo'zg'achi. Urg'achi ekan. Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. 100% garantiya qo'ydi. Nomer qo'yamizmi? Ha? YouTube'ga nomer qo'yasizmi? Yaxshi aytamiz. Savdomiz bo'lsa. Assalomu alaykum, akagina. Qara, nega doldirib bersiz prinsip necha so'mdan necha so'm olding? 2 milyon 800'den 3 milyon 200'e doğru. 2 million 800'da 3 million 200 olding deydilar obunachilar. Bularda har turli sortidan bor. Alaman desangizlar, Arashan deysizlarmi? Afg'oni deysizlarmi? Topib berib o'ladilar. Telefon nomerlarini qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Ayting nomeri. 97'lik 97lik 893 893 0078. Bolalaringizni olib beraman desangizlar, zo'r bersalar sotadi. Zo'rlari kerakmi, bo'lmaydi. Hammasi qo'chqormi? Patriot qo'chqor ekan. Qo'chqor qo'zajaqmi? Ichida har turlisidan bor ekan buni. Necha so'mdan necha so'm olding? 3 milliondan 3 million 700 olding deydilar obunachilar. Kattasini живой вес necha kilo keladi taxminan? Keladi 20 20dan. 20 kilo, 20 kilodan ziyodati deydilar obunachilar. Alaman desangizda telefon nomerlarini qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Ha, заказ bilan ham kelib berib olasizlar. Ayting nomerni. 97lik 97lik 526 526 66 06. 66 06. Telefonlashaverasizlar. Savdomiz bo'lsin ha. Kim aytadi bular pulni? Cho'zmazat buni. Ko'rsatqang, assalomu alaykum. Ushagina. Donisizlar buni, ha, братишка hammang. Братишка yana keldim yana. Kichkina variantlarni jalil sotadi azamlar. Zo'r usta do'yon qo'zilar kaldi. Ushbu necha so'm? Отдельный satilgan lekin 4 million 400 ming so'm sotildi. 4 million 400 ga berdim deydi. 48 kilo keldi deydi, живой obunachilar. Buna qarang. Zot ishontiramiz, заказ so'ng keladi. Bularning pullari Bular necha so'mdan necha so'm? 700 ming so'mdan boshlanadi. Ava. 700 4 millioncha qo'zib aslida tashqari. 4 milliongacha bor ekan obunachilar. Like, подписка olib yuringlar. Братишка ning ham Instagram kanali bor. Instagram kanaliga kirsangizlar chiqadi. Xorazm ferma deb yozasizlar, YouTube ham bor, Instagram ham bor. Telefon nomerini qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Ayt nomeringni. 88lik 88lik 091 091 07 37. 07 37. Qo'zi. Manzili Qo'shko'pirda obunachilar. 3 million 200 ming so'mda ish ko'zini ko'rdingizlarmi yana? Zo'rlardan zo'rini aytib sotadi. Siz adınızı aytib kelsa kelishib beriladi. Ish qilib biz kanal adını aytib kelsangizda qaytib berib o'ladi yana. Savdoni bersin. Haqiqiy zo'rlarni olib boqchaqmi bormi? Keyfine bakaman desang, men брат yana keldim. Брат da har doim zo'rlar bo'lgan. Bular enalari qaysisi? Yo yakkami? Yana bolla bana. Bular necha so'mdan yakkali? Karakulak 4, avu 36. Eshitdingizlarmi? Qaraquloq 4 million, orqa 36 deydilar. Ena bolaning ham hammasi o'rtadan bor bularda obunachilar. Bu nima, bo'g'ozmi? Bu necha so'm? 4,5. 4,5 million so'm. Bu ena bola necha so'm? Bu sattık bunu. Nechaga ketdi? 6,5 berdik. 6,5 beribdilar. E, boyavik necha so'm? Bu yine xudo xolasa. Uzoq uchgani tug'adimi? Yerlar turibdi. Havon. Ina dishini ham ko'ring. Birinchi bolasini. Birinchi ya bo'g'oz ekan obunachilar. Shuni qoraquloq tug'adi, qoraquloqdan qochgan. Qoraquloqdan qochgan ekan. Buni puli necha so'm? Buni puli 7 deymiz. 7 million. Bu yana bola necha so'm? 9 so'm ina. 9 million so'm. Bolasi qo'chqor ko'z obunachilar. Bu qara necha so'm? Bolasi. Bom 9 so'm. Bom 9 so'm. Ko'zsin tursin, ko'z zo'r o'xshaydi buni. Ina Ko'zsiz dahshat ekan buni obunachilar. Ina dishini ko'ring buni. Ben birinci doğuş ha. Ina birinchi tug'ish. Birinchi do'sha ikki dish. Bu ne? Bu sotildi 5'e berdik. 5'e berib. Obunachilar, sizlar aytib o'tib bular halol mulol inson. Telefon urasizlar, kelishasizlar, xohlasangizlar pulini kelishsangizlar dastlab ketib berib o'ladilar. Ham bir yeri bor. Zo'r qo'ylaringiz, ko'zlaringiz bo'lsa sataman desangizlar, non talab inson oladilar. U nomard emas, mard gapirib oladi odam. U nomard bo'lsa aytibman uni palon yetadi bu deb. Shuning uchun nomerlarini qo'yaman. Ko'nglingizni o'rningizga telefon uring, qo'y kerakmi oling, sotchaqing bo'lsa soting. Ayting nomeri. 93'lük 93lik 881 881 66 88. 66 88 telefonlashaverasizlar. Zo'rini olasizlar haqiqatdan. Ko'zga qarang, nomer один bitin. Savdangiz bor. Qo'y mol ko'p bozorda yana ko'rib turganlaringiz. Hatto ko'p ekan bu. Yetti million turibdi ekan. Yana bolama? Yana bolama? Allah. Qo'zisini u qo'chqormi urg'achimi? Urg'achi, urg'achi. Urg'achi ekan. 7 million turibdi. Orqasi ne? Ha? Orqasi? Ha, 3 million 800 qaytariladi. 3 million 800. Qisirmi u yo qo'chqormi? Qo'chqor, qo'chqor. Qo'chqor aka 3 million 800 dedi. Ayt nomeringni. 99 99 138 138 61 11. 61 11 zo'rini olaman degan telefon bersa yana bo'laman. Trip beraman dedinglar, ko'rdingizmi? Obunachilar sifatli qo'zini qo'zajak mo'mina. Necha so'mdan bular? 4,5 milliondan deydi obunachilar. Bular qisir, qo'shqa qashqan emas. Olaman desangizda telefon nomeri bilan qo'yib ketaman. Dekabrda kechki qo'zilar deydi. Buncha so'm yana bu oq. Oqli qarang. Bom shu boq ekan. Telefon nomerini qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Sifatli va jalpoqchakni uraverasiz. Ayt nomeringni. 97 456 92 22 savdoni bersin. Necha so'm bu ata? Puli necha so'm? 4,5dan. Nima degan sorta bu? Xalq qiziqadi-da baribir, to'g'rimi? So'radingizmi? So'rtib bak. Chason bo'lsa berasiz. Hozir Mamit. 8dan ketdi u bombiya. Hozir bak anaqa berasiz. 4 milliondan kam bo'lsa beraman dedilar. Ikkisi ham qo'chqor qo'zi. Tamam malon sifasa olmaz. Realniy savdo. 7,5 million pul beraman. 7,5 million so'm pul beraman dedilar. Men ham lekin eshitdim yo'q. Usta. To'g'ri aytsa bering. Buni. Niyatini bilaman Mingiz so'rab bir salat berdi. To'g'ri aytadilar, to'g'ri aytsa bering, ha. Alın. 3800 dan ham bermadim dedi. Savdolaringizni bersin. Necha so'mdan bular? Bularmi? Ha. Bular 4 so'mdan dedi. 4 milliondan. Urg'achi qisroq, ha? Yo'q, ikkisi ham qo'chqor. Ikkisi ham qo'chqormi? Ha, qo'chqor. Qo'chqor ko'zi obunachilar. Sadaqali. 6,5 ber deb turibdi-da ikkisini. 6,5 so'radingiz bu. 6 ber deb turibdi. 6ni berdi. Kim aytdi? Iyasi. Ya iyasi aytaman. Ha. Bizlar ham aytyapman bunda. Telefon nomeri ayt. Telefon nomeri 97lik 97lik 203 71 11. 203 71 11. Hazillashadilar obunachilar. Telefon urib kelishib olaverasizlar. Savdongiz bersin. Izi ko'p deydi. 70 tanasi bor. Bo'ldi, 170 tona bor deydi. Yosh qo'zilar. Telefonlashaverasizlar, savdoni bersin. Qara, necha so'mdan necha so'm olding buni ichida? Har dilisi bor ekan buni ichida. Ha? Eng kichikisi necha so'm? Ha, u ana ulama. Yana bular. Bular necha so'mdan? 1,5 milliondan. Buni ichida kichkinasi necha so'm? 3 million, 2,5 million deydi obunachilar. Patologi 4 milliondan. Ina bular ne ina bu? 4,5dan qo'ylari deydi, bo'g'oz deydi. Bu necha so'm? Sori. 5,5. 9 oylik ko'zi deydi obunachilar. Alaman deganiga telefon nomerini qo'yaman, telefonlashib olaverasan. Har xil sortimdan bor bularda. Ayt nomeringni. 90dan 924 7202 telefonlashib olaverasizlar, savdoni bersin. Nechik qo'chqor ko'zi kerak sizlar, bunga qarang. Shikalan. Zo'r ver. Az chaqayin desam bo'laman vajda. Necha so'm so'rasi, necha so'm qarasi, necha so'm? Qora 5,5 aytdi. 5,5 sori, qara. Qora 5 aytdi. Qara 5 obunachilar. Alaman desangizlar, bularda lekin izi ko'p. Dish buzmon qo'zilar bu. Samiz narsa yana. Laqqa deb o'zlari topib beradilar. Sadaqalik deysizmi, to'ylik deysizmi, novg'a desangizlar ham topiladi. Telefon nomerlarini qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Ayting nomerni. Bom yemdan turgan o'zi. Yemlanib turgan o'zi ko'rinib turibdi, yemlanmasa unday olaman. Telefon ayting. 99 594 594 13 35. Savdomiz bersin abi. Qani necha so'mdan necha so'm olding? Biroq bular 3 million 600 mingdan 4 millionga deb sotdi. 3 million 600 dan 4 million olding deydi obunachilar. Kami eng kami 21 kilo beradi. 21 kilodan kami yo'q deydi. Bultirki qo'zilar obunachilar. Ko'p 400 dona day bor. 400 dona bor deydi. Alaman desangizda. Qurbanlikqa deyin qo'lni yetiramiz. Bakadorlar sizlar uchun bu. O'zi semiz bular ag'a. Yo'q, hali bakadlamir. Ko'p yem yediradilar bunga. Bakadorlar so'ysang ham bo'ladi. Любой yog'ini bo'ladi. Alaman deganlar uchun telefon nomerini qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Haqiqatdan ham sifatli vajda. 97lik 474 474 24 47. 24 47 telefonlashib Agar olaverasizlar. ikki dona oladigan bo'lsa, dostavka etib beraman. Ikki narsang dastavkasi bor ekan, Beruniylik yigitlar. Savdolarimiz bas ekan. Mana bolamiz zo'rlari kerakmi bormi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu Simjun qaysisiniki? Qo'chqor shuniki. Oqboshga yog'unasilar. Necha so'm bor? Og'a 8 so'm deymi? 8 million aytib turibdilar. Ko'zam dahshat. Qo'chqor ko'zini. Qo'chqor ko'zaga. Ena. Enam tandor. Enasam tanda. Zo'rni baqchaqlarini. Nechanchi ko'zi bu? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi ekan. Bu ne? Do'g'an mana mana jupayni sotdim hozir. So'ragan berverdim. Egiz ekan, obunachilar egiz, egizakini sotib turadi. Bu necha so'm berkisi? Buni 6 deymi? 5,5 bo'lsa beraman. 5,5 bo'lsa beraman dedilar. Buni ko'zsin o. Buni qo'chqor. Ha, buniki urg'achi. Buniki urg'achi. Telefon nomerlarini qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Ayting nomerni. 90dan 90dan 430 430 46 30. Mahmud Shavot. Mahmud Shavot telefonlashib olaverasizlar. Zollari bor ekan. Zollari bor ekan. Bu sori necha so'm bu ena bola? 5,5. 5,5 qaraning. Qaram 5,5. 5,5. Bu 6,5. bu 6,5. Gelişip beriladi o. Izi ko'p axir. Bor. Ayting nomeri. 93lik 93lik 747 747 90 50. 90 50. Obunachilar, Onda iriler ham bor. irilar desangizlar 10 tarafda turibdi. Ular qisroq ey. Ular qisir ikkisi. Necha so'm ular? Ular 6,5. 6,5 dan. 40 Bir kilolik. 40 kilolik. Bir har turli turidan bor ekan. Telefon kelishsangizlar dastlabki etib beradilar. Savdomizni bersalar. Shuning bilan videorolikimizni yakunlaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.